Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qirg'iz-tojik chegarasida harbiylar o'rtasida otishma sodir bo'ldi. Qirg'iziston-Tojikiston chegarasida ikki davlat harbiy xizmatchilari o'rtasida otishma yuz berdi. Bu haqida Qirg'iziston chegara xizmatiga tayanib xabar berdi. 27 yanvar kuni soat 18:30 da Toshkent vaqti bilan 17:30 holatiga ko'ra davlat chegarasining Qirg'iz-Tojik uchastkasida vaziyat keskin tus oldi. İdora ma'lumotlariga ko'ra, soat 17:30 dan 18 gacha Tojikiston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara qo'shinlari xodimlari Botkent, Isvana yo'lini Botkent viloyatini Tirtkeche hududida bir tomonlama to'sib qo'ygan. Tojikiston va Qirg'iziston o'rtasidagi chegaraning uzunligi qariyb 950 kilometrni tashkil etadi. Sovet ittifoqi parchalangandan keyin uning o'nlab bahsli uchastkalari saqlanib qolgan. 2002-yilda demokratiya va delimitatsiya bo'yicha muzokaralar jarayoni faollashdi va o'shandan beri komissiyalar va ishchi guruhlarning 200 ga yaqin yig'ilishlari bo'lib o'tdi. Ayni paytda chegarani demilitsiya va demokratiya qilib jarayonda chegaradan o'tuvchi 550 kilometrga yaqin chiziq allaqachon kelishilgan. Biroq ikki davlat chegarasida yashovchi mahalliy aholi o'rtasida nizolar kelib chiqadi va ular ko'pincha to'qnashuvlar bilan to'planib ketadi.